Assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan Hojirayev kanali. Bugun biz sizlar bilan smartfonimiz quvvatini samarali tejashni o'rganamiz. Undan oldin kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang, bo'lmasa biz boshlaymiz. Azizlar, o'tgan videomizda 100 tadan ortiq like yig'ildi. Smartfon sekin ishlasa, uni qanday qilib tezligini oshirish mumkin degan videomizda 100 dan ortiq like yig'ildi. Buning uchun sizlardan kattakon rahmat. Agar shu videomizga 200 ta like yig'ilsa, sizlarga smartfonni qanday qilib to'g'ri quvvatlashni o'rgataman va batareykamiz, ya'ni smartfon akkumulyatorini umrini uzaytirishni o'rgataman. Shuning uchun iltimos, like bosishni unutmang. Azizlar, bo'lmasa smartfonimiz quvvatini qanday qilib tejashni o'rganamiz. Buning uchun bizga hech qanday dastur kerak emas. Smartfonimiz o'zidan quvvatni tejashni o'rganamiz. Hozirgi kunda deyarli barchamiz smartfonlardan foydalanamiz va uning quvvat yetishmasligi barchamiz uchun muammo. Menimcha hamma smartfonni bir quvvatlagandan so'ng undan ko'proq foydalanishni istaydi. Azizlar, bo'lmasa smartfonimiz quvvatini tejashni boshlaymiz. Smartfonimizning quvvatini asosiy oladigan manbai bu ekran bo'ladi. Sizning smartfoningiz ekrani deyarli telefon quvvatini, foydalanayotgan quvvatingizni 50% oladi. Bu albatta barcha smartfonlarda har xil, lekin 30 dan 50-60%gacha aniq smartfonning ekrani quvvatidan oladi. Ikkinchisi esa siz smartfondan ko'proq internetga kirganingizda, ya'ni smartfoningizda mobil internetdan foydalanganingizda smartfoningiz ko'proq quvvat sarflaydi. Bu albatta hozir barchada sezilgan bo'lsa kerak, ayniqsa 4G, ya'ni 5G ham juda ham ko'p quvvatni sarflaydi. Shuning uchun sizlarga maslahat berardim, mobil internetdan ko'ra ko'proq simli internetdan foydalansangiz, smartfoningiz quvvati anchaga ko'proq foydalanishingiz mumkin. Avvalo do'stlar, smartfonimiz ekranining yorqisi, ya'ni yorug'ligini kamaytiramiz. Albatta buni ko'zimiz ko'rish darajasigacha olib boramiz. Bu birinchi qiladigan ishimiz, smartfonimiz quvvatini tejashning birinchi yo'li. Ikkinchi o'rinda esa smartfonimiz aboyiga va smartfonimiz menyularini ko'proq qora rangga qo'yishimiz kerak. Bu albatta smartfonimiz quvvatini tejashga yordam beradi. Yorug' ranglar albatta quvvatni ko'proq oladi. Qorong'u ranglardan foydalansangiz, quvvatingiz tejaladi. Hozirda barcha smartfonlarda nochni rejim, ya'ni qorong'u rejimi bor, qorong'u rejim. Albatta buni yoqib qo'ying. Va aboylar qo'yishda ham shunga e'tibor bering. Qora rangni afzalligi siz tunda yoki ko'zingiz yumuq holatda uyqudan tursangiz yoki qorong'i xonadan chiqqaningizda smartfoningizni yoqqaningizda ko'zingizni nurini olmaydi. Deyarli ko'proq olmaydi. Yorug' ranglar ko'zimizni qamashtiradi. Bu albatta bizning ko'zimizga zarar yetkazadi. Shuning uchun qorong'i aboylardan foydalanishga harakat qiling. 3-chi o'rinda siz smartfoningizdan foydalanmaydigan funksiyalarni o'chirib qo'ying. Hozir sizlar bilan always on display, ya'ni sizning smartfoningiz ekran o'chiq holatda bo'lsa ham uning soatni ko'rsatadi. Ekrani o'chiq holatda bo'lsa ham soatni ko'rsatadi. Shunga o'xshagan ma'lumotlarni ko'rsatadi. Shuni o'chirib qo'yamiz. Ikkinchisida siz agar GPS yoniq bo'lsa, GPS'larni o'chirib qo'yishingizni maslahat beramiz. GPS, Bluetooth albatta smartfonni ko'proq quvvatini oladi. 4-chi o'rinda siz smartfoningizning sozlamalariga, ya'ni nastroykasiga kirganingizda batareyka haqida ma'lumot beradigan bo'lim bor. O'sha yerga kirib, sizning smartfoningizning quvvatini qaysi dastur ko'proq olayotgan haqida ma'lumot olishingiz kerak. Bu barcha Android smartfonlarda mavjud funksiya, albatta sizning smartfoningizda ham bor, izlab topishingiz kerak. Va biz bu bo'limga kirib, bizning smartfonimizda qaysi dastur ko'proq quvvat olayotganini ko'rishimiz mumkin sanalari bilan va shu dasturlardan agar foydalanmasangiz, ularni o'chirib tashlashni yoki to'xtatib qo'yishni maslahat berar edim. Azizlar, sizlarga yana bir maslahatim, siz foydalanmaydigan dasturlaringizni smartfoningizdan o'chirib tashlang, ya'ni o'rnatgan dasturlaringizni o'chirib tashlang. Bu albatta ko'proq smartfoningiz quvvatini tejashga yordam beradi. 5-chi o'rinda biz smartfonimizdagi dasturlarni orqa fonda ishlashini o'chirib qo'yishimiz kerak. Smartfonimizda o'zimiz ishlatayotgan vaqtimizda ko'plab dasturlar orqa fonda ham ishlaydi. Ya'ni bunga Telegramni aytishimiz mumkin, Facebookni va shunga o'xshagan ijtimoiy tarmoqlarni, yana ko'plab dasturlar orqa fonda ishlaydi. Ya'ni siz u dasturdan foydalanmasangiz ham u xabarlarni o'zi sinxronlaydi va sizga ma'lumotlar kelsa sizga SMS tarzida bildirish nomalariga keladi. Albatta bu orqa fonda ishlagan tufayli, shuning uchun orqa fondagi dasturlarni o'chirib qo'ysangiz smartfoningiz quvvatini ancha tejagan bo'lasiz. Bu bo'lim ham deyarli barcha smartfonda bo'lsa kerak. Mening smartfonim Samsung bo'lgani uchun bu bo'lim bor. Plajene va spiyashne rejim degan joyga kirib, biz barcha foydalanmaydigan dasturlarimizni bu yerga qo'shib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Hozir sizlar bilan birga qo'shamiz. Mana azizlar, foydalanmaydigan dasturlarimizni birga jurnalga qo'shib qo'ydik. Siz ham shu uslubdan foydalanib dasturlarni jurnalga qo'shing. Ya'ni spiyashni rejim jurnalga qo'shib qo'ysangiz, siz foydalanmaydigan dasturlaringiz orqa fonda ishlamaydi va smartfoningiz ortiqcha quvvatini olmaydi. 6-chi uslubi, siz smartfoningiz ilovalar bo'lmagan, ya'ni Plajene bo'limiga kirasiz va qo'lda o'rnatilgan, ya'ni o'zingiz o'rnatgan dasturlar ichiga kirasiz. U yerdan batareya degan bo'limga kiramiz va batareya bo'limiga kirganimizda dastur qancha sizning smartfoningiz quvvatini ishlatgani haqida ma'lumot beradi.
va u yerda optimizatsiya rasxoda degan joy bor, o'shani ustiga bosamiz. Bu yerda siz smartfoningizdagi barcha dasturlarni ko'rishingiz mumkin va ba'zilarda galchik yoqish mumkin, ba'zilarda mumkin emas. Siz yoqish mumkinlarini barchasini yoqib qo'ysangiz, sizning smartfoningizni quvvatidan foydalanayotgan vaqtda dasturlarni optimizatsiya qiladi. Bu ham quvvatni tejashga yordam beradi, shuning uchun barcha dasturlarni yoqib qo'yishni maslahat beraman. Azizlar, bugun biz sizlarga shular haqida ma'lumot bermoqchi edik. Kanalimizga obuna bo'lib, video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang. Biz hozir sizlarga ko'rsatgan 6 ta uslubimizdan o'zimiz doimiy foydalanib kelamiz va bu bizlarga albatta foydasi tekkan. Agar sizda qo'shimcha maslahatlar bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring, ularni ham be'tibor qoldirmaymiz va sinab ko'ramiz. Video avvalda aytganimdek, videoga 200 like yig'ilsa sizlarga smartfoningizni to'g'ri quvvatlashni o'rgataman. Va bizning maslahatlarimizdan smartfoningiz batareykasidan ko'proq vaqt foydalanishingiz mumkin. Shuning uchun albatta videoga like bosishni unutmang. Sizlar bilan Ahojirov kanali bo'ldi. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling.